TTZdagi mashhur chorraha u ana Jadora. Mana bu benzin zapravka u ana. Mana bu korzinka. Mana shu korzinkadan bor yo'q 4 kilometr uzoqlikda bo'lgan, arzimagan $100,000 2 sotik 110 kvadratli metrlik hovlini ko'ramiz hozir. Faolni borgunimizgacha tomosha qilamiz. Ya bismillah. Bittasi qolgan. Mana bitta odam yashayapti o'zi. Mana bu yoqda ham o'sha odam yashayapti. Assalomu alaykum. Biz hozir mana burchadagisini ko'rsatamiz sizlarga. Tak. Oynalarni reshotkalarigacha qo'yilgan o'zi. Ko'chani kengligi, bu yoq tomonni kengligi. Kecha men videoga olgandim. Kechki payt ham olgandim. Bugun o'zingizlar ko'rdinglar. Qanday yurib keldim, o'sha Damas'da bir aka bilan birga keldimda, yo'lni otida oldim. TTZ, korzinka, Jadora, zapravka, Qoramurtpost, ana o'sha yerdan mana shu hovlicha bor yo'q 4 kilometr uzoqlikda o'zi tayyor. Kirasiz, yashaysiz. Hozir obzorni qilamiz. Startoviy narxi bor yo'q 100,000 so'm so'ralyapti. Yana ham kelishtirib beradilar. Mana bu yoq sanuzel. Hali hech kim kirmagan, foydalanmagan. Oqibatda chang bosib yotibdi. Mana bu yoq letniy kuxnya degan joylari. Mana shu atrofga gazli plita qo'ysangiz bo'ldi. Endi podvalni ko'rsataman. Kadastri chiqqan, gazi, sveti, suvi ulangan, kanalizatsiyaga hamma tashlangan. Mana bu podval. Duxkomtunning kotyollar ana. Kirasiz, yashaysiz. Kirimcha deb o'ylayman. Bismillah. 100,000 so'mga nihoyatda zo'r. Yana ham tushirib kelishtirib beraman deyaptilar. Oshxona. O'sha kechki payt oldim men videoga, uni ham qo'shib ko'rsataman. Bu yoqda bitta zal kattagina va 3 ta spalniya, bitta, ikkita, 3 ta. Narigi birinchisi детский qilsa bo'ladi. Mana bu bo'lsa
hojatxona, vanna, rakina bor xonasi, ya'ni vanna xona. Bismillah. Selam, har bitta xonasi katta keng, hali hech kim kirmagan, yashamagan. No уже pardalarga chilib qo'yibdilar. Любой odamga to'g'ri keladi bu uy. Tashqaridagi rishotkalarni ko'ryapsizlar. Akfasdan tashqari. Zalda переговорlar qilsanglar, родительский spalnya bo'lsa, bu mehmonlar uchun bo'lsa, mana bunisi детский qilib yuborsa ham bo'ladi. В целом od ido tayyor bo'lgan 2 sutida 110 kvadratniy metr bo'lgan uy. Krasiz yashaysiz. Kimga ma'qul, kimga to'g'ri keladi, bemalol kelib, ko'rib, sotib olib yashashni boshlasangiz bo'ladi. Tak, ko'chamizni kengligi bu. Bu yoq tomonimiz bemalol 2-3 ta mashina sig'adi. Darvoza. Mana bu yoqda bitta mashina, 2 ta mashina sig'adi, keyin tapchan qo'ysa bo'ladi. Yana o'tirsa bo'ladi, maza qilib. Tayyor uy, kirasiz, yashaysiz, 5 ta, 6 ta farzandi bor odam uchun hovlida sanuzel bilan rakina, letniy kuxnya, gazovый plita o'ziga yoqgandan qo'yasizda. Plus birinchi podvalga tushib chiqamiz hozir. Ya bismillah, podvalida как раз котельная, двухконтурный котел, kattagina podval, bemalol etajerkalar qilib, xudo xolasa, bonka, kartoshka, piyoz, любой narsa saqlasa bo'ladi. Двухконтурный kotyellari bor, hamma narsasi bor, уже ishlab turgan holat. Endi tepadagi uyga chiqamiz. Qani. Bismillah. Buni ertaga kunduz yana videoga ham olaman, xudo xolasa. Mana katta koridor. 5 ta farzandi bor odamga rosa qulaydi, xudo xolasa. Undan ko'proq bo'lsa ham yoki qaynota, kelin-kuyovlar yashashiga tayyor kirasiz. Oshxona mebellari, gazovый plita bu tomonga qo'yasiz, nari tomonga qo'yasiz, xullas gazovый plita qo'yasiz. Mягкий уголок, oshxonada jalyuzi mana parda. И ketdik dальше. Mana bu yoqqa televizor ilishingizga joy qoldirib ketilgan. Oshxonadan chiqdik, koridor. Bitta katta zal, mehmonlarni kutib olasiz, qarindosh urug' yotadi, kelib maza qilib dam oladi. Va hokazo. Hali hech kim yashamagan tayyor uy. Nima deb o'ylaysizlar, mashina qo'yiga qancha pul bergan bo'lardinglar masalanda? Yangi litoy unitazlar, fortishka, tak, vanna hali hech kim cho'milishga uspet qilmagan rakmina. Mana bu yoqda yana bitta spalnyamiz. Bu meni fikrimcha родительский spalnya bo'ladi. Kattagina zo'r joy. Mana bu yoqda yana bitta xona. Pardalargacha ilingandir. Kirasiz, yashaysiz. Qayerda deysizlarmi bu joyni? Tetiz-Diadoradan 4 kilometr bu yoqda, Nemeskiy posyolokda. Mana yana bitta spalnya yoki yana bitta xonasi bo'ladi. 2 sutida 110 kvadratniy metrli hovli. Buni ertaga kunduzi ham videoga olaman. Nasib bo'lsa shu Diadoradan kelaverish yo'llari bilan